Qodir Latipovmi? Yo'q aka, Qodir Tolipov. Ye, ha. Nimami, bo'sh bo'lsangiz bir gaplashib o'tiraymizmi devdim. Aka, hozir syomkada edikda, keyin reklama bo'yicha deb yozilgan-ku nomerga. Ha, reklama masalasi. Ha, bo'p, nechi pul reklama? Nimani reklamasi? Bor, ana bir magazin bo'lsin. Xo'p, qanaqa magazin? Gap kelmay qoldi. Ha, boshlaylik. Ketdik. Boshqa. Yana qilaman. Давай. Nomeri dahshat ekanmi? Hozir so'raymiz qayerdan olgan. Ha, vajohat yetishmayapti, Qodir, mana shu yerda uramiz deyish kerak-da. Sal. Oz. Alo. Aka, anavi so'rash esdan chiqib qolibdi. Nomeri zo'r ekanmi? Qayerdan olgansiz? Biz oddiy xalq ham bir ishlasin. Aka, qarang, Instagramga oltin raqamlar 4 ta 7 deb yozasiz. O'sha profil shapkasida Telegram kanali bor. O'sha kanalga o'tib a'zo bo'lib qo'ysangiz, xohlagan nomeringizni qilib berishadi o'sha yerdan, aka. Endi ulanishku ulandik, bizni pulimiz yetmasa kerak, biz oddiy xalqmiz-ku. Yo, siz ham olsangiz bo'ladi, bo'lib to'lashga ham qilib berishadi, aka. Ha, yo'q. Ishlaymizmi, yo'qmi? Ha, bo'pti. Давай. Mana shuni boshqatdan olaylik, vajohat yetishmaganda. Давай boshqatdan olamiz, ketdi. Qara, ishlaydigan reja bor. Ya seni rejalar ishlamayapti umuman. Laboda sakrab tushasan, qo'rqar. Kim? Yana olamiz. Yo'qmi? Alo. Aka, anavi alkash haqida video oluvdilar.